o'quv yilini boshida sizlarga yangi svetofor o'rnatildi, zamonaviy. Yangi svetofor o'rnatildi. Buni tugmani bosasizlar, bosasizlar. Yo'l yoqasida joylashgan maktablarga kelib ketuvchi o'qituvchi, o'quvchilar hamda shu yerdan kesib o'tuvchi piyodalarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida 7 ta maktabga chaqiruvchi tugmalar, yangi zamonaviy svetoforlar o'rnatildi. Bundan ko'zlangan maqsad yo'l transport hodisalarini oldini olish va piyodalarning xavfsizligini ta'minlashdan iborat. Haydovchi shuni ko'radi. Haydovchi shuni ko'rgandan keyin, ha, betta deydi, piyodalar o'tadigan joy bor ekan deydi. Tez keladigan bo'lsa, tezligini pasaytiradi. Harakat davom ettiramiz. Yo'lning o'rtasiga borganda yana bitta to'xtanglar. O'ng qo'lga qaranglar. O'ng tomonlarga qarasalaring, o'ng taraflaringdagi mashina sizlarga yo'l berib turgan bo'lsa, o'tinglar. Shug'otni oldiga, oldiga 10 metr masofaga transport vositasini qo'ymaymiz. To'xtatish mumkin emas, taqiqlanadi. Diqqat ishorasini berganingizdan keyin piyodalarni o'tkazasiz. Piyodalar o'tib bo'lgandan keyin haydovchilarning harakatiga ruxsat berasizmi? Ko'rdingizmi? Yerde turdum, yolda chekkasida qo'yilgan monitorda video roliklarni ko'rib qoldim. Hamma shoblar mana shunaqangi video roliklarni ko'rib, hushyorliklarni oshirishlari kerak. Ogoh bo'lishlari kerak. Qo'qon shahrida olib borilayotgan targ'ibot ishlarimizdan asosiy ko'zlangan maqsad yo'l transport hodisalarini oldini olish va harakat xavfsizligini ta'minlashdan iboratdir.